Bugun chehrangizga termular yuzlar, ey Ka'ba diydori yashnatgan ko'zlar. Madina shamoli yilpigan yuzlar, endi Makka shahrin sog'inmaysizmi? Ayriliq dardida og'rinmaysizmi? Sahobai ikromlar chin hayot qurgan, tuprog'i ustida umarlar yurgan, rasulim ifori ufurib turgan Madina shahrini sog'inmaysizmi? Ayriliq dardida og'rinmaysizmi? Quyosh ko'rinmasdan moviy osmonda ko'zingiz uyqudan ochilgan onda, Makkani tush ko'rib uyg'ongan tongda, ul shahar tonglarin sog'inmaysizmi? Ayriliq dardida og'rinmaysizmi? Robbiga labbay deb javob aytganlar, qadami Makkaga tomon yetganlar, bizdan Habibimga salom eltganlar, ul zot ravzalarin sog'inmaysizmi? Ayriliq dardida og'rinmaysizmi? Bizga xo'p bilindi yo'qliklaringiz, bu on ulug' amal hajda edingiz, go'zal Madinada kipriklaringiz nam bo'lgan tonglarni sog'inmaysizmi? Ayriliq dardida og'rinmaysizmi? Iymonga to'ldirib ojiz qalblarni, tamom unutdingiz dunyo dardlarini, tashnalik ozorlab qo'ysa lablarni zamzam suvlarini sog'inmaysizmi? Ayriliq dardida og'rinmaysizmi? Minoda ko'z yoshi shashqator bo'lgan, Madina shahrida iymonga to'lgan, jismlar qaytsa-da Makkada qolgan, qalbingiz Ka'bani sog'inmaydimi? Ayriliq dardida og'rinmaydimi?